Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun biz Samarqand shaharidan qirg'iz egarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Bizning manzil Samarqand shaharida joylashgan. Aziz do'stlar, mana qirg'iz egar, paylangan egar, qizil egarlarimiz mana. Qizil egarlarimiz. Kimda mana shunday paylangan egarlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling. Samarqand shaharidan ko'rib turganingizdek har xil ot anjomlar bor. Tros qamchinlarimiz bor. Narxi 350 ming so'm. Bo'lgan narxi 350 ming so'mdan tros qamchinlar. Otning oyog'iga kavushlar, защитник larimiz bor. Кожаный juganlarimiz bor. Terili juganlar bor. Original parashyut juganlar, yasama uloq, кожаный telpak, kumush juganlarimiz, chexollangan egarlar, etik, otga kerakli barcha anjomlar bor. Bizga murojaat qiling. Bizning manzil Samarqand shaharida joylashgan. Kumush komplektlar mana.